Assalomu alaykum radnoylar, qalaysizlar, tinchmisizlar, bo'lmisizlar? Dadan lakni bosinglar emasam biz boshladik akalar. Xo'p. Stavka asha turibdi mana. Hech qanaqa. Battali nima deydi? Birovni biri aldashni kerak yo'q. Chunki o'zi bu narsani o'ynashni ham kerak yo'q. Mana 10 million pul tushirganmiz sizlar bilan. Aşağı 10 milyon turup taliyem. Mortal Kombat'ı stafya kılamız. Sebabı bunu prognozunu bilemez biz. Operatörü Kano. Buluşu. 242. Biz vayna 1.50'den teva bosa. Menşe bula. 1.50'den pas bosa. Buluşu buladı. 1.50'den teva. Demek bu oyun birinci round menşe buladı. 100%. Mayda kapsiyon degen tıkmıyız. Hop, bunu ko'raylik. 3.44 2 1.50 dan past. 2 bu ham menshi bo'lar ekan. Buni ham koeffitsient past. Bunga ham tikmaymiz. 1-raundni. 1-raundga fikr bildiryapmiz. 1-raundda. Ashinda bori Norwich City gol uradi. Yaxshigina gol uradi. 3.5 bo'lishib olaveramiz qo'rqmasdan. 1.5 million. Bir yarım milyon tikamiz. Hop dostlar. Hop Mortal Kombat X. X. Ana bu oyunga tikamiz. Hop 5-chi raund. 5-chi raund, 5-chi raund fartaletda bo'lish ehtimoli juda ham yuqori. Aniq 100% demayman. Shuning uchun 1 million tikamiz. Chunki 99% o'tadi bu. 10.000, 100.000, 1 milyon. 1% risk. Aslında köp halatda 1% risk olib ketib qoladi. Ana bitta ko'raylik deman istoriya. Bo'ldi, kanalga obuna bo'linglar. Xohlovchilar. 5-chi raund fartalet bo'ladi dedik. Norwich City'de 3.5 bo'lishi dedik. Bitta turibdi o'zi. 1 minut o'tib ketibdi. Xo'p. Ko'ramiz. O'zlaring tinchmisizlar, bormisizlar? Nima gap so'z? Zerikishlar yo'qmi? Maqsad bizdan haqiqatni olib chiqish. Sizlar pullaringni cho'ntaklaring deb pullaringni olishmas maqsad. Imkon bo'lsa bu narsani o'ynamanglar darajada, sababi minus o'tib ketsa yomon bo'ladi. Attang qilib bilib, o'sha pulni qanaqa ish qilsam bo'lmasmidi degan holatga kelib qolasizlar. Bo'ldi. U sizlarga hali yaxshi gapirib, mash prognozni qilsang o'xshaydi, mashdan qilsang qil bo'ladi deyaptimi? Ular hammasi sizni promokodiga tiqib olib, noto'g'ri strategiyani beryapti-da, bosib o'ynash kerak buni. O'ynash kerak deyaptimi? U sizni pulingizni olish maqsadi. Ashunchalik bolalar, har kim ham gapiga ishonavermanglar bu narsada. Istoriyani ko'ramiz. Fartaleta 4-chi raundda qipti. Bo'pti 3.5 bo'lishi deganmiz 60 million qilamiz bo'lar birinchi taym tugamadi hali al fartaletda aniq devormadi ya 1% kim uradi deysizlar shu yerda kunjin uraversa kerak atdim. Kunjin ko'p holatlarda fartaletda qiladi. Mashina evaziga. Mana do'stlar 99% aniq deyodik. Mana 100% bo'lib o'tib ketdi bu. Men 100% lik tiksam bilasizlar qanaqa tikaman. Kerak bo'lsa 5 million, 10 million ham tikib olaman bir tarafga. 100% ligiga chiqsa. Xo'p, 2-2, 3-2. Uchib chiqib qo'ysa, birinchi taymda o'ta cho'tki ish bo'lardi. Bolalar, videolarni ko'ringlar YouTube'ga kirib qolgan videolarimni. Men o'zi kimman, nima deyapman, nima maqsad menda, bilasizlar. O'zlarga chiroyli gapirib, shu narsani qilinglar, biz yangi strategiya topib chiqdik, biz zo'rmiz, deyishmas bizda maqsad. Chunki biz real pul tikyapmiz. Odamlarga o'xshab demo shotni to'ldirib olib,
sizlardan keladigan promokoddan keladigan pulga tirishchilik qilmaymiz akalar. Qo'shimchalik har xil narsalarga ishonmanglar. 3 ana. Mana shu 100% deyodik, 1.5 million tikdik, mana mana shu o'tadi hozir. Zakonni o'tadi. Shunda bizning shotimiz qancha bo'ladi? 56 million bo'lsa 56 million bo'lsa to'g'ri. Data bir 60 million qilaylik, ko'ramiz. Laxtagi bo'lsa yana stavka qilamiz, bo'ldi. Bunga nima yetkiyek? Sababi mana bunaqa mana qaranglarda 163 383 da bu degani, bu degani, bo'ldi. Bir tarafta mana pabedani bunga ko'p beryapti, maraq taraf yo'l uradi degani. Mana to'tta. Mana to'tta. Uradi, Norwich City yutib ham qo'yadi, kerak bo'lsa mana shuni. Mana ko'rdilaring bolalar. Bu Games bas, Gamesda juda ko'p strategiya o'rgatyapti mana o'yinda qani. Mana unda yangi versiya o'ylab topdi, bunday qilyapmiz, bunday qila. Bu option bo'lmagan narsa bolalar. Bu faqat sizlarni pullaring oladi xolos bu o'yin. Siz nechta stavka qilayotganingizni biladi bu. Bunga umuman ishonmanglar. Yangi strategiya topdik. Karochi unday qilsa bunday bo'ladi deb ana qilishyapti. Bu bo'lmagan narsa. Mana o'yinga aytyapti. Mana 1 minut o'ynaymiz. 2 minut bo'lsa, 3 minut bo'lsa, bunaqa stavka bo'lsa, keyin yanaqamiz strategiyamiz ish beradi. Unday bunday deya. Haqiqiy realniy narsalarga ishoninglar bolalar. U jinni ketdi. U stavka qilishni bilmaydiganlar demo shotni to'ldirib olsa, siz ham demo shotda qo'rqmasdan bu narsaga tikib yutib olaverasiz. Bu demo shot bilan realniy shotni farqi bor. Bu sizga maslahat beryaptimi? Bu sizni maqsad sizni minusga tiqish. Faqat minusga tiqish bolalar. Haqiqiy nima deydi? Haqiqiy zo'r mahsulot deydi, reklamaga muhtoj bo'lmaydi deydi, to'g'rimi? Ular bo'lsa har kuni video qo'yapti. Telegramni har kuni stavka tashayapti. Bu degani, bunday o'ylasalar, u minusga ishlatyapti sizlar. Zo'r qilib banklarni ko'tarib qo'yadi, sizlarni azartga tiqib qo'yadi, o'zlaringni o'ynab o'tkazib qo'yasizlar. Kelajagi yo'q ularda. Ashunchalik bolalar, haqiqiy rost narsaga ishoninglar. Biz maqtagan u asosiy saytlarda maqtab, mana realniy narsa, mana original narsa deb maqtab, promokodlar ko'rsatib, o'sha saytini ko'rsatsa ishoninglar. Mana afisaniyasida turibdi, o'shuni ko'rsat, mashinga kirib turib, ash saytini ko'rib olib turib, basharasini, yuzini. Qolgan ash prognoz qilayotganlar ham xuddi o'sha saytni maqtayaptimi? Demak, ular haqiqiy o'zini pulini o'ynab ko'paytirish maqsad. Qolgani o'zining ismini yozib olib, bir bolajon deb yozib olganlar hammasi lahatur akalar. Pullaringni oladi. Ertaga 50 million, 60 million pul yutsalaring ham, shotlaringdan pullaring ham chiqmaydi akalar. 100% javob beraman. Tez to'g'ri registratsiya qilib olinglar akalar. U ertaga atting qilishdi kerak yo'q. Bolalar, hammaga rahmat. Mana ko'rdilaring, stavka o'xshadi. Bo'ldi, mana mana shu maqsad 100 million qilish shuni. 10 million bo'lgandan beri birga o'ynayapti sizlar bilan. Hatto hech qanaqa bir hali nima deydi, falsifiy fek narsalar yo'q. Kanalga obuna bo'lib bittadan like bosib qo'yinglar, jalka bo'lmasa akalar. Rahmat hammaga oldindan.